Assalomu alaykum. Kun.tv kanalining muxlislari 28-dekabr chorshanba kunining muhim va qiziqarli xabarlarini taqdim etamiz. Toshkentda bayram munosabati bilan bir necha yirik bozorlar ishlamaydi. O'zbekiston eng qiziq sayyohlik yo'nalishlaridan biri deb tan olindi. Makkada kishilarni hayratga solgan namozgoh. Sayohat uchun arzon davlatlar. Yilning eng kassabop aktyorlari ma'lum qilindi. Smartfonlar eng ko'p ishlatiluvchi davlat. Toshkent shahrida joylashgan Sergeli avtomobil bozori 4 kun ishlamaydi. Ma'lumotlarga ko'ra, bozor 30-31 dekabr, 1 va 2 yanvar kunlari ishlamaydi. Bundan tashqari poytaxtimizdagi eng yirik bozorlardan biri O'rikzor ham 2 kun ishlamasligi ma'lum bo'ldi. Bozor 1 va 2 yanvar kunlari o'z eshiklarini yopadi. Boshqa bozorlar ma'muriyati bu borada izoh bermadi. Taxminlarga ko'ra, bozorlarning ishlamasligi yangi yil bayram bilan bog'liq. Jahon turistik sanoati yetakchilari Financial Times nashriga 2017 yilda sayohatchilarga qiziqish tug'diruvchi eng muhim yo'nalishlar haqida ma'lumot tayyorlab berishdi. O'zbekiston bu ro'yxatda Nepaldan so'ng 2-chi o'rinni band etdi. Nashr ma'lumotlariga ko'ra, O'zbekiston Ipak yo'li bo'ylab uzoq muddatli sayohatlarni amalga oshira olmaydiganlar uchun qulay joydir. Mamlakat bu boradagi barcha jihatlarni o'zida uyg'unlashtirgan. Xiva, Buxoro va Samarqand shaharlaridagi masjidlar, maqbaralar va minoralar. Eslatib o'tamiz, O'zbekistonda 2017 yilning 1-apreldan boshlab yangi tartib kuchga kiradi. Unga ko'ra, viza rejimi dunyoning 15 mamlakatiga nisbatan butunlay bekor qilinadi. Bundan tashqari, mamlakatga vizasiz kirish imkoni dunyoning 12 davlatining 55 yoshdan oshgan fuqarolariga ham taqdim etiladi. Yaqinda ijtimoiy tarmoqlarda Makka shahridagi uncha katta bo'lmagan, o'z bag'riga bir necha kishini sig'dira oladigan shahardagi eng ajoyib va noodatiy namoz o'qiladigan joyning rasmi keng tarqaldi. Ushbu namozgoh Musalla deb atalib, u Abrojul Bayt majmuasi tarkibidagi Makka's Royal Clock Tower Hotel mehmonxonasining eng yuqori qismidagi yarim oyning ichida joylashgan. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan suratda Ka'badan 500 metr balandlikda joylashgan ushbu namozgohda bir necha kishilar namoz o'qiyotgani aks etgan. Amerikaning Forbes jurnali 2017 yilda hordiq chiqarish uchun eng arzon bo'lgan mamlakatlar ro'yxatini e'lon qildi. Unda 21 davlat nomi tilga olingan. 1-o'rinni Shimoliy Vyetnam egalladi. U yerdagi xususiy sektorda yashash uchun bir kechaga o'rtacha 10-15 dollar, taom uchun esa 0.5-2 dollar sarflanadi. Qirg'iziston ushbu ro'yxatda 2-o'rinni band etdi. Jurnalning fikricha, cheklangan mablag'ga ega sayyohlar uchun mamlakat eng munosib hisoblanadi. Xususiy sektorda istiqomat qilish bir kecha uchun 15 dollarga, ovqatlanish esa 2 dollarga aylanadi. Ro'yxatga shuningdek Lissabon, Portugaliya, Seul, Janubiy Koreya, Buxarest, Ruminiya kabi shaharlar ham kiritilgan. Scarlett Johansson Forbes jurnaliga ko'ra 2016 yilning eng kassabop aktyorlari ro'yxatida 1 o'rinni egalladi. U 1 qasoskor qarshilik filmi sabab ro'yxatda yetakchilik qilgan. Johansson ishtirokidagi kartinaga 1.2 milliard dollarlik chiptalar sotildi. 2 o'rin Chris Evans va kichik Robert Downey'ga nasib etdi. 1.15 milliard dollardan. Ro'yxatning keyingi pog'onasida o'z joniga qasd qiluvchilar otryadi yulduzi Margot Robbie qayd etildi. Shvetsiyaning Tificent operatori statistikasiga ko'ra, Finlandiya smartfonlar eng ko'p ishlatiluvchi davlat ekan. 2016 yil 1-yarmida finlar Tificent tomonidan tuzilgan Yevropa va Osiyoning 32 davlatidan iborat reytingda 2-o'rinni egallagan Janubiy Koreyaliklardan 2 marta ko'proq mobil telefondan foydalanishgan. E'tiboringiz uchun rahmat. Kelasi sonlarda shu manzilda ko'rishguncha deymiz. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.